Assalamu alaykum hurmatli qarindoshlar. Golland tili grammatikasi darsimizga xush keldinglar. Biz bugun 31-ci dərs ərning işlətilishi, huquq von er. Yəni ərni qanday işlətimiz degan dərsni öyrənib ötimiz. Bu er degan bu söz Golland tili grammatikisidagi sal təsiraq, lekin bək köp işlətildigan bir uqum. İnşallah bu dərsdən keyin bu er degan bu sözning işletish usuli, ma'nosi hammasini sizlarga tushunish bo'lib ketishini umid qilamiz. Darsimiz kelayli. Ya'ni bu er degan bu bir ravishchu. Shu bu ravishning nimaligi to'g'risida qisqacha Uyg'ur tili grammatikasizdagi uchurni ham baholab qo'ydim. Buni ham biz o'tgan soatlik darslarimizda ravishlarni so'zlaganda qisqacha bir so'zlab o'tgan. Agar bu darsni tunji qitim anglashinglar bo'lsa, o'zinglar ko'rib olsanglar bo'ldi. Endi erning ishlatilishi. Golland tilida erning 7 xil ishlatilishi bor. Mishada yozgan mushlarning hammani biz hozir bir-birlab ko'rib chiqamiz. Birinchisi er is in zwak form von dar. Yani dar deganninki u yerda degan ma'nosi bor. Yani er darninki bir xil ojizatilgan shakli, ojiz shakli. Shu ba'zida dar ishlatilgan yerga ernimi ishlatsak bo'ladi. Masalan, Sie dat gebouw, yani o binanı ko'rdingizmi? Ik zit daar op school. Yani men u yerda, men aş binada o'qiyman, men u yerda maktabda o'qiyman. Biz bu cümleni hozir darning o'rniga erni almashtirib, Sie dat gebouw, ik zit er op school desakmi bo'laveradi. Yani o binanı ko'rdingizmi? Men shu yerda maktabda o'qiyman debchi. Endi bu er sizlar ko'rgandek buni ilqi cümleni qisqartib keldi-chu, qisqartib. Mesela biz Uyghur tilimizde "A binanı ko'rdingizmi? Men shu yerda o'qiyman" deblam, "Shu yerda o'qiyman" deblam. Asli shu yer deganimiz shu bino degan so'zning o'rniga almashib keladi-ku. Ilq jumlani qisqartdik. Men shu binoda o'qiyman deb demasakmi, shu yerda o'qiyman desaklam gapimizni tushundiku qarshi taraf. Chunki biz bino degan gapni birinchi qitimda deb bo'ldik. Yana bir qitim deyishimizning hojati yo'q-chu. Yani er mushta cümlenin aldığı kelgen sözdeki ma'lum bir sözün o'rniga almışıp kelib cümleni sal qisqartirish rolini o'ynaydi-chu. Yani birinchi xil ishlatish usuli, yani dar ishlatiladigan yerga ba'zida er ishlatsak bo'ladi. Yani er darininki ojizlatilgan shakli. Endi ikkinchi xil ishlatish usuli er kan in Platz angeben. Yani er bir o'rin joyining ismiga almışıp keldi. Yani qanday o'rin joyining ismiga almışıp keldi? Masalan, hozir sizlarga ikki jumlani olib keldim. Birinci cümle, ik kom uit Karamay. Ik ben in Karamay geboren, maar ik heb niet lang in Karamay gewoond. Yani men Karamay'dan geldim, men Karamay'da tug'ilgan, lekin men Karamay'da uzun vaqt turmagan debchi. Lekin bizning Uyg'ur tilimizni biz bunda ifodalaymaymiz-ku. Aş birinchi qitimda men Karamay'dan keldim degandan keyin men shu yerda tug'ilgan, lekin men u yerda uzun turmagan deb, ya'ni shu yerda u yerda degan so'zlar bilan Qaramayni almashtiramiz-chu. Bizning tilimizda bunda men Qaramaydan keldim, men Qaramayda tug'ilgan, men Qaramayda uzun vaqt turmagan, men Qaramayda uni qilgan deb to'xtamay demaymiz. Birinchi jumladan degandan keyin undan keyin almashtirib keladigan so'zlarimiz bor-chu. Golland tilida mana shunga o'xshashlar. Shu ma jumlani hozir normalda bunda ifodalaymaymiz. To'g'ri ifodalash shakli ik kom uit Qaramay, ik ben er geboren. Maar ik heb er niet lang gewoond. Yani men Qaramaydan keldim. Men shu yerda tug'ilgan, lekin u yerda bek uzun turmagan deb. Ma ikkinchi, uchinchi jumladagi Qaramay degan so'zlarni er bilan almashtiramiz-chu. Er shularning o'rniga almashib keladi. Yani er bir o'rin joyining ismiga almashib kelalaydi. Mishadagi erning hozir shu yer, u yer degandek ma'nolari chiqadi. Xuddi bizning Uyg'ur tilimizga solishtirsanglar bo'ldi, o'xshash. Bununla yeni misal, mesela Kenya sport hall, yani siz o Çin kış salını bilemsiz, deb birisi sorsa, bizim avtomatikalda, bilmeyme, o yerga arabda barma, yoki bilmeyme deb javob beramiz. Ergizmi, men o Çin kış salını bilmen deb unda siz o Çin kış salını bilemsiz desa, men o Çin kış salını bilme deb javob berib oltamaymiz. Ama o yerni bilme deymiz-chu. Aşuna o'xshashlar. Kenya sport hall, ikkomer elkivik yana. O Çin kış salını bilemsiz? İkkomer elkivik. Men Arap duyak kelime, Arap duyak barma. Yani er degeni sport halının o'rniga almışıp keladı hazır. Yoki yana bir misal,
bin ihr wohl eens naar Italië geweest? Yani siz bir aqtim İtalya'ya birip bakkanmı dese, bizim Uyghur tilimizde birip bakkan deymiz yoki birip bakmagan deymiz yoki bu yil borma deymiz. Lekin men İtalya'ya birip bakkan deb unda bir javob berib ketmaymiz go, shunga o'xshashlar. Nee, maar ik ga dit jaar heen. Ja, lekin men bu yil borma. Yani degeni İtalya'nın o'rniga almışıp keldi. Bu yerda ik ga naar Italië dit jaar heen deb unda javob bermaymiz. Xuddi bizning tilimizda bunda demaganga o'xshashlar, Golan tilidami? Mesela işte suallarga shu o'rin joyning ismiga almışıp keliblam javob beriladi. Yana bir misol yana. Bu sel murakkabroq uqum bo'lg'achqa jiqroq misollarni olib keldim. Masalan, ik bin al in Rotterdam deganni, masalan, men alliburun Rotterdamda deganni, o'sha Rotterdamning o'rniga erni almashtirib, ik bin al. Ya'ni men alliburun u yerda deb javob beramiz yoki ik werk al 3 jaar bij dit bedrijf. Men 3 yildan beri bu shirkat xizmat qilma deganni, ik werk al 3 jaar. Ya'ni 3 yildan beri bu yerda xizmat qilma. Yoki Agarlijk misal, tijdens een bezoek aan Korla verdwaalden we in de buitenwijken. We liepen uren rond. Yani, Korla qilgan bir ziyoratimizda biz shahar sirtida izib qoldik. Biz soatlarcha shu yerda minib yurdik deb shu yerda Uyg'ur tilimizda mana deymiz, Korla qilgan ziyoratimizda izib qoldik. Biz Korlada nima qilib yurdik deb ketkich Korla deyavermaymiz-ku. Keyin almashtirib shu yerda u yerda deb ifodalaymiz, shunga o'xshashlar. Ama ikkinchi jumlada hozir Bauten Weikenning o'rniga erlam almashib keldi-ku. Ya'ni mushta bir o'rin joyining ismiga almashib kelalaydi. Ikkinchi xil ishlatilish usuli mushu. Endi uchinchi xil ishlatilish usuli wordt ook gebruikt met een combinatie van hoeveelheid en teelwoord. Yani sanaqsallar bilan birga ishlatilib keldi. Masalan, qanday ahvolda deganda Hoeveel honden heeft jouw buurvrouw? Yani qo'shningizning qancha iti bor desa, ikki xil javob berish usuli bor. Ze heeft 5 honden. Yani uning 5 iti bor deb javob bersakmi bo'ladi. Yoki ze heeft 5. 5 bor. Ma degan hozir mushu honden deganni o'rniga olmishib keladi-ku. Mushta sanaqsallarda doim birga keldi. Shunga ikkinchi xil javob ze heeft 5. Normalda ingliz tilida gollandiyaliklarning eng ko'p ishlatilgani mushu ze heeft 5 deb javob berdi-ku. Biz yangi o'rgangan vaqtimizda ze heeft 5 honden, qancha bolangiz bor desa, mening mancha bolam bor deb bek tafsiliy javob beramiz-ku jumlani. Yani mukammal holatda, lekin ingliz tilida unda bek ifodalanib ketmaydi-ku. Shu ma'noda masalan, qo'shningizning qancha iti bor? Ze heeft 5, 5 bor. Yoki Hoeveel kinderen heb jij? Qancha bolangiz bor desa, ik heb 2 kinderen desakmi bo'ladi yoki ingliz tilida eng ko'p javob ishlatiladigan shakl ik heb 2, ikkisi bor. Xuddi bizning tilimizda qancha bolangiz bor desa, mening 2 bolam bor desakmi bo'ladi va yoki ikkisi bor deb javob bersakmi bo'ladi. Ik heb 2 degan, ikkisi bor degan javob berish shakli-ku. Yana misol, hoeveel woorden hoor je in deze zin? Bu jumlada qancha so'z angladingiz? Ik hoor 7. Desak, yani 7 anladım. Ik hoor 7 deb mushtal javob bersakmi bo'ladi va yoki ik hoor 7 woorden in deze zin deb bu jumlada 7 so'z anladım deb. Buna javob bersakmi bo'ladi, lekin normalda ik hoor 7, 7 anladım deb lanchu. Bunda shakl javob beramiz. Ya'ni gapni qancha qisqa qilib o'xshash ma'noni bildiralash, bu bir xil iqtidor, qobiliyat talab qiladigan ishdir. Gapni uzun qilishning hojati yo'q amaliyotda. Qisqa qilibmi, lekin o'xshash ma'noni bildiralsak ham bo'ldi emasmi? Shu dal shu maqsadda gapni qisqa qilib, lekin o'xshash ma'noni bildirishda ishlatiladigan so'z. Masalan, yana oxirgi misol, hoeveel taarten heb je gebakken? Yani siz qancha tal tort pishurdingiz? Ik heb 3 gebakken. 3 ni pishirdim yoki ik heb 3 taarten gebakken. 3 tal tort pishirdim debchi. Qaysini desak bo'ldi, lekin eng ko'p ishlatilgani ik heb 3 gebakken, ik hoor 7, ik heb 3 degandek mushta bilan keladigan shakli eng ko'p ishlatildi. Ya'ni ninki ism bilan sanoqsallar bilan ishlatilish shakli mushu. Hamda 4-chi xil ishlatish shakli
met in kombinatsiya forzatsiyon. Yani tirkelmeler yoki oldi qo'shilg'uchilar bilan birga ishlatilishi. Mesela ba'zi jumlalarda oldi qo'shilg'uchilar bo'ldi, tirkelmeler. Bunda jumlalarda ishlatgan vaqtida uning ishlatish shakli alaydiroq. Bunda ahvolda, ya'ni qanday alayda degan vaqtda shu so'zi tirkelmeler bilan birga ulanib keldi. Masalan, aldılan bir misal. Daar hangt mijn tas. Mijn sleutels zitten in mijn tas. Yani somkam av yerdə issiqlik, açqışlarım somkanın içində. Dep yəni ma cümlədə iki cümlə tas dep biliqi toxtamay somkını qıladı. Lekin gündəlik turmuşda bunda ifadələb ketməyimiz. Yəni somkam av yerdə issiqlik, açqışlarım onun içində deyimiz o bizning tilimizdə mi? Xuddi somkam ayna açqıç onun içində deplamçı. Onu qanday ifadələmiz degan mush bilan ifadelaymiz. Yani daar hangt mijn tas, mijn sleutels zitten in. Yani in mijn tas bo'lganlik uchun mush in degan forzatsiyon tushib qolmaydi. Mein so'z zitten in. Yani uning ichida deb bunda holat keldi. Yana boshqa misol, masalan, Heb je nog nagedacht over mijn voorstel? Yani mening taklifimni o'ylab baqdingizmi? Yani nadenken over iets. Yani bir ish to'g'risida o'ylanmoq over. Bununla bilan javob bersak, ik heb erover nagedacht. Yani bunu da mı? Mening taklifimni o'ylab baqdingizmi desa, u to'g'risida o'ylandim. Yo'q, o'ylanmadim deb lan javobimiz bor. Hargizmi men sizning taklifingizni o'ylandim. Men sizning taklifingizni o'ylanmadim deb bunda taklif deb devermeymiz. Şu aşının o'xshashlar, qo'llantildim o'xshash. Ja, ik heb erover nagedacht. Yani nadenken over kelgechga shu masal over tushib qolmay over deb kelyotidi. Ondan agar biz bu jumlani bo'lishsiz shaklda qilmoqchi bo'lsak, men o'ylanmadim debchi, u vaqtda forzatsiyon ayrim yozildi. Masalan, nee, ik heb niets over nagedacht. Yani men bu to'g'risida hech qanday o'ylanmadim degandek. Endi bir misol, oxirgi misol, shu met kombinatsiya forzatsiyon. Heb je gehoord van dat ongeluk? Yani u qazo haqida angladingizmi? Bizim eğer o qazo haqida angladingizmi desa, biz angladim yoki anglamadim deb javobimiz bor. Shunga o'xshashlar hargizmi men u qazo haqida angladim deb unda deb o'ltamaymiz. Shunga o'xshashlar. Ja, ik heb ervan gehoord. Anladım çünkü horen van. Yani bir narsani anglash. Nee, ik heb niets van gehoord. Yoki men bu to'g'risida hech nima anglamadim deb erninki işte ikki xil ifodalash javob berish shakli. Yani erninki kombinatsiya forzatsiyon cümlede tirkelmeler bor cümlede kelgan vaqtida bo'lishliq shaklida tirkelmelar birga yozildi, bo'lishsiz shaklda ayirib yozildi. Endi 5-chi xil ifodalash shakli alış taydilik undirib, yani cümlede vaqtliq ega bo'lib kelalaydi. Lekin cümleninki haqiqiy egisi cümlenin sal keyinroq bo'ldi-chu. Yani bu qanday ifodalash shakli degan vaqtida, masalan, zit in vogel op de boom. Yani daraxtda bir tal qush bor deb aslima cümlenin asli shakli daraxtda nima? Bir qush daraxtda. Qush cümlenin asli shakli-chu. Lekin mesela ma cümleni hozir biz erni ishlatmay in vogel zit op de boom. Yani bir qush daraxtda turadi desak mi bo'ladi. Lekin eng ko'p ifodalash shakli mushta shaklda-chu. Mesela zit in vogel op de boom. Yani daraxtda bir tal qush bor yoki woont in man alleen in dat groot huis. Yani bu cho'ng uyda bir kishi yolg'iz turadi. Werken 10 mensen bij ons. Yani bizda 10 odam ishlaydi. Was eens in Koningen. Yani burun bir xonish bo'lgan ekan. Staat in part in de stal. Yani qotanda bir at bor. Werden veel mensen ziek. Jiqqida odamlar og'rib qoldi. Zitten 2 jongens in de kamer. Yani odada 2 o'g'il bola bor. Is niemand gekomen. Hech kim kelmadi. Deb mushta shaklda ko'proq ifodalanadi-chu. Yani erninki yani cümlede vaqtliq ega bo'lish shakli. Endi bu agar sizlar ingliz tili o'rganib boqqan bo'lsanglar, ingliz tilidagi dal ma ifodalash shakli
There is, there are degenge dal mas keldi. Şu there degen söz öz ayni şuchu. Yani erninki vaqtliq ega bo'lib qo'yilgan ifodalash shakli mushu. Hamda 6-si passiv cümlede ega bo'lib keldi. Hamda biz bu passiv cümleninki grammatikalik qoidasini yana ayrim bir darsda so'zlaymiz. Yani cümlede aktif cümle, passiv cümle deb ikki xil shaklda bo'ldi-ku. Yani aktif cümle degan vaqtda ish harakatininki egisi, yani ish harakatni kimning qilganligi aniq bo'lgan cümle. Passiv cümlede ish harakatining egisi aniq emas. Yani ish harakatining kimning qilgani aniq emas, balki shu ish harakatininki qilinganligi aniq bo'lgan bir cümle shakli. Bunu şu pasif cümleni ifadeleyen vakitte tıkım yaxşı düşünürsüler inşallah. Mesela bunun misallar word hıklopt yani işik çekildi. Yani Gollandiyada pasif cümleni şu word'un degen fiil pasif cümleni ifadeleşte pek mühim rol oynaydı. Yani word hıklopt yani işik çekildi. Yani işikni kimning çekkenligi mühim emas. Hemmede mühimi işikning çekilgenligi, iş hareket. Word hard gewerkt yani japalık işlendi. Kimning işlegenligi mühim emas, belki japalık işlengenligi mühim. Word'un weinig mensen verwacht. Yani afstandaki kişilerin kilişten ümit var. Word morgen niet gewerkt. Hizmet kılınmaydı. Yani qanday hizmetlik mühim emas, yani hizmetning kılınmaslığı. Word gebeld, telefon uruldu. Yani kimning uğanlık mühim emas, belki telefonun uruluşu ya nadilas izar xeyten. Dersten keyin tamaq yeyildi deb. Yani bu cümlenin egisi yokçu. Yani işinin kimning çekkenligi, kimning japalık işlegenligi, qanday adamlarning keldiganligi yoki qanday xizmat qilmaydiganligi, kimning telefon olganligi, tamoqni kimning yeganligi bu aniq emas. Mush passiv cümle degan dal mushta shakldagi cümle. Yani ish harakatining egisi aniq bo'lmagan. Mushta cümlelerde ham bilan word'un degan fiil pek muhim rol oynaydi. Bunu inşallah maxsus passiv cümlenin grammatikasini so'zlaganda tıxim yaxshi tushunisizlar hozircha. Qisqacha mushta passiv cümlede ega bo'lib keldik deb tushunasanglar bo'ldi. Endi erninki eng axırkı işlanışı Golland tilida ba'zi bir idiomlar bor. Bu idiomning ichida billa nim qilgancha, billa yozilgan, billa qo'shilgan. Bunda ahvol ostida cho'qim erni billa ishlatamiz. Masalan, out zin, asli idiomning asli shakli out zin. Bunda bir tashqi qiyofati, bunda ko'rinish degan ma'noda-ku. Masalan, chiroyli ko'rinish, kelishgan ko'rinish, set ko'rinish, semiz ko'rinish, o'riq ko'rinish degandek. Yazid vandaag heel mooi uit. Yani bugün pek chiroyli bo'lib ketibsiz debchu. Mush out zin degan idiom bilan birga. İkinci misal ikkomaran. Bu bir muqim birikma. Yani ikkomaran yani men kelyapman, men hozir kelma degan ma'noda. Yoki biniye klar for, yani tayyorligingiz bitdimi? Bu yerda erninki bir ayrim ma'nosi yo'q-ku, lekin mushta biniye klar for bir muqim birikma bo'lmoqchi idiom. Yani tayyorligingiz bitdimi, tayyor bo'ldingizmi deb. Buni ham yodlab o'rganasanglar yaxshi. Axırkı misal, ik ga ervan uit dat de cijfers juist zijn. Yani men numurlarını doğru dep qarayman. Yani ervan uit gaan iets. Yani munda näsini munda dep qarayman degan bu bir xil muqim ifodalash shakli. Yani ba'zida mushta muqim birikmalardan biriga keldi. Bularni bu yer erning ma'nosi deb bir alayda ma'nosini chiqmaydi, lekin mushta muqim keladi. Buni eng yaxshi o'rganish usuli yodlab o'rganish. Qisqasi erning ishiltish to'g'risida mush 7 xil ifodalash shaklini mushu. İnşallah bundan keyingi darslarimizda mush kelgan jumlalarda yana qaysi holatda kelyotidi, tekstlarda alayda tahlil qilib bu qoidani tiximi pishiqlaymiz. Qani bu darsni anglab bo'lgandan keyin har qanday savolinglar bo'lsa, tatinmay so'rasanglar bo'ldi. Darsni anglag'ininglarga rahmat. Keyin qitimliq darsimizda ko'rishaylik. Omon bo'lg'aysizlar. Allohga omonat.